Her delikanlının yarası vardır. 40 kat keçenin altına saklar da yine de kimselere göstermez yarasını. Sonra tek başına kaldığında o 40 kat keçeyi açar, kendi kanatır yarasını. Erkak kishi o'ylamaydimi? Sen shunaqa o'ylaysanmi? Erkak kishi o'ylar ichida tunlar o'yin, bilasanmi? Hamma narsadan charchasa ham yuzida kulgi turadi. Indamaydi, dardini hech kimga aytmay yuradi. Aytgan insonlari vaqt kelib yarasin yangilaydi. Kerak payti yonidan hammasi tarqaladi. Omadim kelsa-yu yaqinlarim oldimda turadi. Yiqilgan paytim desa hatto do'stlarim ham yuz ko'rmas bo'ladi. Men eslay olmayman hatto do'stim bilan qachon sirlashdim. Dardlashib o'tirgan kunlarim unut bo'lgan, yo'qotdim. Men musofirda, do'stlarim oila davrasida. Tengdoshlarim yuribdi kuni kayf safo ila. 16 yoshimda Rossiyaga kelib qoldim. Sharoitim shu bo'ldi, kutmaganda dadamdan ayrildim. Bu trekni shunchaki siqilganda yozdim. Dardim aytolmay tunlari shift bilan gaplashardim. Boshim qo'yib yotsam yer meni tortardi. Hatto u ham bilardi, charchaganimni sezardi. Yosh boshimga tushgan dard qachon tugaydi bu azob? Savollar ko'p, lekin javob yo'q, faqat sukut va azob. Yo'q, men sevgini deb siqilmadim shu paytgacha. Ko'chadagi muammolarim uyga olib kirmadim aslo. Ishladim tinmay kecha-yu kunduzdan bilmadim. Ba'zan o'zimni ham unutdim, lekin to'xtamadim. Mani endi topdim deganimda 10 ta narsamni yo'qotdim eng kamida. Omadim keldi, ushlab qololmadim. Azobimga hech kim malham berolmasdi. Qiynalganim hech kim his qila olmasdi. Allohim berdi baxt, Allohim berdi omad, lekin ushlab qololmadim mas'uliyatsizligim sabab. Nega buncha chuqurchalikka qulayapman? Ey Allohim, sabr ber, faqat senga yig'layapman. Ko'zimda yosh bilan tunlari uxlardim. O'tgan kunlarimni hali ham unuta olmadim. Qiynalganda tashlab ketgan yaqinlarim dardimni eshitmadi, hatto keyin yaqin do'stlarim. Sog'ligimda muammo bor, lekin bildirmadim. Yaqinlarimni asra deb Allohdan so'rardim. Namozlarda joy namozim yoshdan nam bo'lardi. Dardimni aytsam ko'z yoshlarim oqardi. Har soatim, har daqiqam menga yildek o'tardi. Menga nasib qilmadi dadam bilan dardlashish. Kechalari uyqum qochib, o'tmish bilan gaplashaman. Jimlik qichqiradi, lekin men ichimda saqlayman. Kimga kerak dardim, kim eshitadi ovozimni? Ko'chalar ham tanimaydi endi meni izimni. Ko'nglim charchagan, lekin tan olishga or qilaman. Kuchliman deb yurib, aslida ichimdan singanman. Yolg'izlik menga do'st bo'ldi, sukut sirdoshim. Ko'zim kulsa ham, ichimda yig'laydi qalbim. Ko'p narsani yutib yuraman gapirmay, chunki ishonchim singan, endi hech kimga aytmay. Yo'llarim to'g'ri, lekin orqaga qaytmayman. Yiqilsam ham turib, yana olg'a qadam tashlayman. Dadamni eslasam yuragim ezilib ketadi. Aytolmagan gaplarim ichimda qolib ketadi. Ey hayot, nega meni sinashdan charchamaysan? Men ham insonman axir, nega tushunmaysan?